Hürmetli vatandaş, bugün Çislağaç 2023 yıl 6. ayın 16. günü yaptığı cüme. Endeki mavzuğu dikkat kılan vatandaş. Jack Sullivan Modi'nin Washington'u ziyaret kılışının ehemmiyetiga yuqori baho berdi. Devlet İşler Katibi Antony Blinken'nin Beijing'ni ziyaret kılışını suslaştırdı. Bu cümlenin tefsilini ait inçkilik bilen analiz kılmasak bulmayıcı mı vatandaş? Nemdeydi o? Devlet İşler Katibi Antony Blinken'nin Beijing'ni ziyaret kılışını suslaştırdı. Mavzulu haber 6. ayın 16. günü Amerika Avaz'dan Xitay Til programı ilan kılındı haber. Mındak başlandı. Aksaray Devlet Bexatarligi Maslahatchisi Jack Sullivan mundaq ko'rsatdi. Hindistonning vaziri Narendra Modi kelar hafta Washingtonda ziyoratda bo'ladi. Bu ziyoratdan Amerika Hindiston munosabatining o'zgarish paytlarini qarshi oladiganligini, ya'ni Hindiston Amerika munosabatlarining o'zgarish paytlarini Amerika'nın qarshi oladiganligini ko'rib olg'ili bo'ladi. Devlet Bexatarligi Maslahatchisi Jack Sullivan Devlet İşler Katibi Antony Blinken'ning haftaning oxiri Junguni ziyorat qilganda diplomatik besish hosil qilish mumkinligini suslaştırdı. Bu yerda gap nimada? Biz yaxshi niyatda Devlet İşler Katibi Antony Blinken Beijing'e ketyapti. Fakat to'qinishning oldini alayli yaxshi niyat, yaxshi iqbol bilan ketyapti. Buningga nisbatan Jungoning aktiv pozitsiyada bo'lishi, aktiv javob qaytarishi notayin demakchi bo'ldi. Aksaray bexatarlik ishlar bo'yicha maslahatchi Jack Sullivan efendi. Shunga buni bugun Amerika ovozi suslaştırdı. Masalan, Devlet İşler Katibi Antony Blinken'nin Beijing ziyaret kılışını suslaştırdı. Diplomatik besish hosil qilish mumkinligini suslaştırdı. Biz sizlarga nima degan to'q vatandosh xabar topdingiz? Masalan, 2 nafar Amerika Qo'shma Shtatlarining yuqori darajalik amaldorlari 6. ayning 4. günü Beijing'ni ziyorat qilganda, uningdan burun 6. ayning 1-2 günü Reis Xi Jinping ko'rgazmaxonani ziyorat qilib, vatanning birligi, Junxo millatlari madaniyati, yadroliq manfaat an'anasi deganlarni so'zlagandilar. Amerika Qo'shma Shtatlariga Junxo mana shunday javob berdi degan edi vatandosh. Yoki bundan keyingi suhbatga Junxo mushu maydonni tutmoqchi degan edi vatandosh. Shunga mushularga asoslanib bugun Aksaray Devlet Bexatarligi Maslahatchisi Jack Sullivan bu qatim diplomatik besish hosil qilishdan, ya'ni Devlet İşler Katibi Antony Blinken'ning Beijing'ni ziyorat qilishida diplomatik besish hosil qilishdan umidimiz zo'r emas. Bu suslaştırış degan so'zning ma'nosi shu vatandosh. Suslaştırdı. Devlet İşler Katibi Antony Blinken'ning Jungu ziyarati intayin cho'ng ish. Lekin Amerika'nın diplomatiyasi üçün aytganda bu ziyaret, bu belki kelar hafta yuz beradigan bir büyük ziyaretni besip tusholmaydi, dedi Devlet Bexatarligi Maslahatchisi Jack Sullivan Tokyo'da o'tkazilgan axborot e'lon qilish yig'inida. Qanday? Demek bu qatim Antony Blinken Devlet İşler Katibi Beijing'ni ziyorat qilib, Beijing tarafdan ijobiy javob erishilmaganligi uchun bu safarga, bu ziyoratga selishtirsak, buningdan Narendra Modi Hindiston vazirining Washingtonni ziyorat qilishi ahamiyatlidir ve bir büyük diplomatik harekettir deydi. Aksaray Devlet Bexatarligi Maslahatchisi bu cümlege bek chonqur diqqat qilinglar juma vatandoshlar.
Devlet İşleri Katibi Antony Blinken yakshanba kuni Beijingga ziyoratga bordi. Hindistonning vaziri Narendra Modi kelar hafta payshanba kuni Washingtonga ziyoratga keldi. Prezident Joe Biden Hindiston bilan bo'lgan munosabatni cho'nqurlashtirib, Jungoning ta'siriy kuchining kengayishini cheklamoqchi bo'lib o'tdi. Endi Prezident Joe Biden hukumati Hindiston bilan Rossiyaning munosabatida Hindiston bexatarlik va iqtisod munosabatlarini saqlab qolishni umid qiladi. Texnik cho'nqurlashib ketmasi kerak Hindiston bilan bo'lgan Rossiya munosabati demoqchi endi. Urush davri vatandosh. Ukrayna urush. Ve Amerika'nın odamsiz aeroplanını setip ilishni umid qiladi. Mana. Demek Modi Washingtonga keladi. Amerika'nın odamsiz aeroplanını setip oladi. O'tgan yil 10 oylarda nima degan edi vatandosh? Amerika Qo'shma Shtatlaridan havo armiyasi, hatta bombardimonchi aeroplani Arunachal shtatiga kirib kelib, Hindiston havo armiyasi bilan birleşip harbiy manevra o'tkazdi degan edi vatandoshim. Bugun ham da atagan Modi Washingtonga ziyoratga keldi. Shundaqla davlat bexatarlik maslahatchisi Jack Sullivan Modining endi Amerikaning odamsiz aeroplanini setib elishini umid qiladi. Tasavvuringizni tahlil qiling vatandosh. Umid qiladi. Adamsiz aeroplanını Amerika'nın Hindiston setip elishni umid qildi. Davlat bexatarligi maslahatchisi Jack Sullivan mundaq ko'rsatdi. Devlet İşleri Katibi Antony Blinken'in Jungoni ziyorat qilish maqsadlarining biri o'zliksiz o'rlayotgan vaziyatni kontrol qilib, dunyoda kichik davlatning harbiy to'qinash ichiga kirib qilishdan saqlanish edi. Urushmayli Jungo. Bu yerda urush portlamasin. Urush yuz bermasin. Bo'libmi Amerika Jungo qurolli to'qinish ichiga kirib qolmasin. Bu qatimki ziyorat Davlat İşleri Katibi Antony Blinken'in ziyarati shuni maqsad qiladi. Jack Sullivan qo'shimcha qilib yana mundaq ko'rsatdi. Boshda aytdik-ku, kasqin raqobatga aktiv diplomatiya kerak. Devlet bexatarligi maslahatchisi Jack Sullivan Tokyo'da Yaponiya, Koreya ve Filipin qatorliq davlatlarning bexatarlik amaldorlari bilan ko'rishib, rayon xarakterlik bexatarlik bo'yicha suhbat o'tkazdi. 6 ayning 15-kuni davlat bexatarligi maslahatchisi Jack Sullivan Koreya davlat amolligi ishxonasining ishxona boshlig'i Jao Tae-yong bilan ve Yaponiya bexatarlik idorasi boshlig'i davlat bexatarlik idorasi boshlig'i Juvi Gangfula bilan ko'rishib, kelgusi 1-2 oy ichida Amerikada o'tkaziladigan 3 taraf davlat rahbarlari yig'inini o'rinlashtirishni muhokama qildi. Boshda aytdik. Jack Sullivan mundaq ko'rsatdi davlat bexatarligi maslahatchisi Koreya, Yaponiya munosabatlarida ilgirlash bo'lganligi ve qo'sh taraflik munosabatlarning kuchaytirilganligi bizning 3 taraf munosabatimizni Amerika, Koreya, Yaponiya munosabatimizni kuchaytirishimizga chonqur ta'sir ko'rsatdi.